Diqqat, qidiruv. Andijon viloyatining Shahrixon tumani, Nabahor mahalla fuqarolari yig'ini, Nasriddinov ko'chasi 36 uyda yashovchi 1950 yilda tug'ilgan Hamdamov Habibulla shu yilning 23 mart kuni soat 6:30 larda yashash xonadondan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Uning belgilari: bo'yi 160-170 cm atrofida, ozg'indan kelgan, yuzi ozg'in, bug'doy rang, sochi va qoshlariga oq oralagan, ko'zi qora, tishlari tabiiy butun. Alohida belgilari: qorin hamda yon biqin qismida operatsiyadan qolgan chandig'i bor. O'sha kuni Hamdamov Habibullaning egnida kulrang kostyum, katakli bo'lgan ko'k rangdagi ko'ylak, qora rangli shim va oyog'ida maxsi kalish bo'lgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limining 74-342-10-02, 74-342-20-02, 93-372-77-88, 93-255-62-00, 97-583-63-42 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Hamdamov Habibullaning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Shahrixon tumani Nabahor mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi Hamdamov Abduhakimov. Otam 2024 yil 23 mart kuni Ramazon kuni uydan chiqib ketganicha hali qaytib kelmagan. Iltimos qilaman, ko'rgan bilganlar bo'lsa yordam beringlar, 102 ga telefon qilinglar yoki bo'lmasa 97-583-63-42 telefoniga telefon qilishlaringizni iltimos qilaman sizlardan, iltimos.